Allo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Zilolaxonni nomerlarimi, adashmadimmi? Ha, meni nomerim. Tuzukmisiz, inim, yaxshimisiz? Rahmat, Allohga shukur. Tugab borayotgan ro'za ayyomlar muborak bo'lsin yana bir bora. Rahmat. Tavallud kunlar muborak bo'lsin, shukronalik kunlar muborak bo'lsin, singlim. Ayni damlarda sizga "Yaqinlarimga tabrik" loyihasidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Boshlovchi Husnidaxon Sultonova bo'laman. Rahmat, Husnida. Sizni mana shunday bizning loyihaga loyiq ko'rib, bizga murojaat etgan inson bor. Kim deb o'ylaysiz, singlim? Kim desam ekan? Ko'proq unaqa narsa kelinayamdan chiqadi, Madinaxon kelinayamdan. Albatta, Madinaxon kelinangiz, undan ham oldin bizga murojaat etgan inson bor. Yana taxmin qilib ko'rasizmi, kim deb o'ylaysiz? Yaqinlarimdan onamdir, singlimdir. Albatta, jannatiy onajoningiz, mehribon onajoningiz bizga murojaat etib kelgan tushganlar. Qizalog'imni tabriklab, bir xursand qilaylik. 27 yoshi bilan, go'zal bahori bilan tabriklab, bir xursand qilaylik deb bizga murojaat etganlar. Xursandmisiz, singlim? Voy, bo'lmasam xursandman, rahmat. Alloh rozi bo'lsin hammasidan. Rahmat, aytganingiz kelsin. Tug'ilgan kunlaringiz, shukrona kunlaringiz yana bir bora muborak bo'lsin. Ilohim, o'ylagan barcha niyatlaringizga, orzu maqsadlaringizga erishing. Ilohim, aytganinglar kelsin. Rahmat hammanglarga, e'tibor uchun katta rahmat. Rahmat. Endi mana shu mehribon onajoningizni sizga aytgan tabriklari, chiroyli tilak niyatlari bor ekan, o'qib eshittiraman, Alloh qodir qilgancha. Rahmat. Ko'zimning nuri, qalbimning huzuri, hayotimning quvonchi, umrimning mazmuni, jannatim, qizalog'im. Bugungi yana bir bahoringiz bilan quvonchli tavallud ayyomingiz qutlug' bo'lsin. Farishtam, oy yuzligim, gul yuzligim, ushbu unutilmas kuningizda sizga qalbimning tub tubidan bildirib, tilak niyat qilib keladigan ezgu niyatlarimni yana va yana takror bildiraveraman. Ilohim, umringiz uzoq bo'lsin, baxtimizga sog' salomat bo'ling. Malikam, hamisha shunday go'zallik, nafosat sizni tark etmasin. Sabri oltinlarga teng qizim. Ilohim, baxtingizga menman degan baxtlilar havas qilsin. Baxtli, omadli va albatta eng muhimi, insonlarga nafi tegadigan ahli soliha farzand bo'ling. Bilib qo'ying, qizalog'im, siz bizning yoritguvchi chirog'imizsiz. Siz bizni qanchalar yaxshi ko'rsangiz, biz esa sizni 100 barobar undan ham ortiqroq yaxshi ko'ramiz. O'ylagan barcha niyat maqsadlaringiz ro'yobi bilan erishing, bolajonim. Biz hamisha sizdan rozimiz o'la o'lgunimizcha. Farzandingiz ham xuddi o'zingizdek oqila, go'zal, ahli solih inson bo'lsin. Albatta, niyat qilganingizdek. Shirin qizim, gulimsan o'zing, farishtamsan, yoqar har so'zing, doim shunday kulsinda ko'zing. Erkatoyim, jannatim qizim, gullar kabi ochilib turgin, quvonch baxtga sen to'lib yurgin, onam deb bir quchoqlab qo'ygin. Erkatoyim, jannatim qizim, ko'zlaringdan aslo ko'rmay dard, hayoting ham bo'lsin shirin qand, halol bo'lib yashagin sen mard. Erkatoyim, jannatim qizim, sen borsangki go'zal bu olam, ehtiyot qil o'zingni bolam, malhamginam jon tuyarimsan. Erkatoyim, jannatim qizim, qadding ko'tar, egmagin sen bosh, ko'zlaringdan ko'ray quvonch yosh, yo'llaringdan chiqmasin hech tosh. Erkatoyim, jannatim qizim, Allohimga aytaman shukur, seni ko'rsam olaman huzur, baxtingdan baxtli bo'lib eng zo'r. Erkatoyim, jannatim qizim, baxtingni bersin ilohim, deb mana shunday chiroyli niyat satrlarni ham bildirgan onajoningiz. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Xursand bo'ldim. Rahmat aytganingiz bilan. Onaman baxtimizga sodiqmi, rohatimizni ko'rsin, hech ham dog'imizni ko'rmasin. Alloh rozi bo'lsin. Bizga mehr berib, o'qib oqtaraganini Allohim jannatlarda ziyodasi bilan mehr berib, ajrlarini bersin. Ota-onam doim hammamiz rohatimizni ko'rsin. Ilohim, aytganingiz kelsin. Mana shunday chiroyli niyatlaringiz, orzularingiz, maqsadlaringizga erishing, singlim. Ilohim, jannatlarning rayyon eshiklarida mana shu mehriboningiz, onajoningiz bilan qo'l ishlashib kirishlik nasibi ro'za aylasin. Ilohim, aytganinglar kelsin. Rahmat. Rahmat. Tavallud ayyomlarini yana bir bora go'zal o'tkazib olinglar. Rahmat opa, Alloh rozi bo'lsin hammanglardan. Rahmat. Imron. Sen ko'kdagi nurli yulduzim, quyosh kabi porlagan ko'zim. Sen ko'kdagi nurli yulduzim, quyosh kabi porlagan ko'zim. Chin yurakdan qutlayman seni, tug'ilgan kuning muborak qizim. Chin yurakdan qutlayman seni, tug'ilgan kun muborak qizim. Tavallud kun muborak qizim. Muloyimsan, mehribonimsan, sen g'ururim hamda orimsan. Muloyimsan, mehribonimsan, sen g'ururim hamda orimsan. Baxting so'rab duo qilayman, tug'ilgan kun muborak qizim. Baxting so'rab duo qilayman, tug'ilgan kun muborak qizim. Tavallud kuning muborak qizim. Beozorim farishtam meni, har bir ishda sarishtam meni. Beozorim farishtam meni, har bir ishda sarishtam meni. Bugun barcha qutlaymiz seni, tug'ilgan kuning muborak qizim. Bugun barcha qutlaymiz seni, tug'ilgan kuning muborak qizim. Tavallud kun muborak qizim. Sen ko'kdagi nurli yulduzim, quyosh kabi porlagan ko'zim. Sen ko'kdagi nurli yulduzim, quyosh kabi porlagan ko'zim. Chin yurakdan qutlayman seni, tug'ilgan kuning muborak qizim. Tug'ilgan kuning muborak qizim. Tavallud kuning muborak qizim.